O'g'lim, mana senga sovg'a 16 Pro Max. 16 nima qilaman? 17 chiqdi-ku dada. Mang buni o'zi ishlating, kerak emas menga. Zokir, ha Zokir, kelib yacham beri. Ha dada. Mana senga to'p olib keldim. U mangami? Ha. Rahmat dada. Sal rahmat. eskida. Rahmat. Bo'ladimi? Ha, zarar yo'q eski bo'lsa. Bachalar, kelinglar to'p o'ynaymiz. Zokir! Ey Zokir! Zokir! Nimaga dodlaysan? Pas-pas gapir dadam ishdan charchab keldi, uxlayotdilar. To'p o'ynaylik, yur. Ha, molxonada o'ynaymiz, yur. Ot mana yoningda turibdi. Ot qani? Mana o'ng tarafingda ot. Ha, O'g'lim. o'zim urdim. Nima qilyapsan? PUBG o'ynatib mana qilib berman qani. Bacham yotolmaydi man ot otingdan. Ha, boring uyga kirib yoting, menga nima deysiz, ey? Ey, Ot, ot. Tegma nima qilyapsan? Dadam kelib boshlayversin, keyin yeymiz shuni. Tapirdamay o'tir qani. Ibey, bacham ovqat yeb bo'ldingizlarmi? Ha, kelish kerak-da ovqat yemoqchi bo'lsangiz. Yeb. E, bizlar davrimizda otamiz kelmasa, dasturxonga qo'l uzatmaydi. Ha, siz davringizda o'tiramanmi och sizni kutib? Ey. Menga qara bacham, davr o'zgargani yo'q. Ana shappot holi eski shappot. Yandex qilmay men o'lay. Bitta klientni yarim soatdan beri kutib o'tiribman. Ding etib отказ bosib yuborsa dardim kimga aytaman? Bunaqada qachon ko'karaman ekan a? Assalomu alaykum. Yandexmi deysiz, haydang. Endi отказ bosib yuboradi deb turgandim. Chiqdingizmi singlim, ketdik. Anaqa uylanganmisiz, Shopir aka? Xotiningiz bormi? Uylanmaganman singlim. Bo'ynimda mana shu mashinaning kreditidan boshqa hech vaqa yo'q. Yes. Menga juda ham yoqdi, Shopir aka. Mana shu bir chekkaroqda to'xtatib yuboring-da. Joningdan qop-qora Malibu'mi? Bu sizga tayyor mashina. Siz qiynalmang dedim-da. Voy onangni emgir, yelkamga baxt qush qo'ndi. Voy, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Bu onasini emsin, bayda nima qilyapmiz endi? Bu Brand Rose do'koni 20 oktyabrgacha shim, oyoq kiyim, vitrovkalar barchasi 99 mingdan. Tayyor kiyimlar. Siz qiynalmang dedim-da. Voy onangni emgir! Kimdir kalboshing umuman baxtdan chiqmasin deb duo qilganmikin a? Ey, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Bayga nima keldik? Oppa, o'zingizga 3 xonali domni kaliti. Tayyor uy. Siz qiynalmang dedim-da. Voy onasini emsin! Shu paytgacha bitta ham kemaga olmadim. Birdaniga kelib bo'shtirib qo'yyapti-yu. Ey, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Keling, tortinmasdan kiravering. Qanaqa bo'larkin a? Bu endi sizni uyingiz. Enamni uyida yashab bermasammi onasini emsin? Asal bolalarim. Iye, bular kim? Bular meni bolalarim. Tayyor farzandlar. Siz qiynalmang dedim-da. Ya onasini emsin. Va qiynalmasdim, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Nima odam chiqdi? Yuri. Banan yegim kelyapti. Tur olib kel. O'ylama yaxshimi? Yo'q, kulmik yegim kelyapti. O'yt bacham olib kel, olib kel. Bo'ldimi ko'ngling joyiga tushdimi? Yo'q, kecha tushimga koreyskiy uzum ko'rdim. Katta-katta. O'shandan yegim kelyapti. E bu onangning gul bo'g'ozmikan ya? O'yt qayt olib kelsam. Endi bacham bu ham bir kasofat. To'g'ri, ayb bizadan o'tdi, urdi. Nima so'rasang mana keltirib berolmas. Lan, olib keldik mana. Endi bacham bizlarni kechirda yozib berma. Nima so'rasang qilamiz. Ha? Aniqmi? Ha. Xohlagan narsam. Ha. 100 ming dollar pul. Ey, man uzr, man kechirasan. Man ana unaqa Nimaga uryapsan mani? 100 ming dollar deding, man ana unaqa. 50 ming dollar. Ey, bacham tur, tur, tur. Bu nazar tur. Sani deb mana bu mashina sotdik. Butun umr ana shu velikda yurmiz ana. To'xta. Hayda. Hayda. Oy, onasini emsin. Hey, bu bacham. Yaxshimisan? Do'ch yegim kelyapti. Onangni. Turing. Yo'qol.